Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Adinspel dasturida qanday to'g'ri ro'yxatga o'tishni ko'rib chiqamiz va 5 million so'mdan 10 million so'mgacha bo'ladigan people bonuslarni ham olishni promo kodini yozib ko'rsatib o'tib ketamiz. Adinspel dasturiga kiramiz. Kirganimizdan keyin mana yerda bizlarda so'raydi vxод и registratsiya. Vxод bu o'zingizni eski avval ochgan akkauntingiz login parolni bilsangiz kirsak bo'ladi. Vxodni bosib registratsiya xuddi bizlarda birinchi marta ro'yxatga o'tayotgan bo'lsangiz registratsiyani bosamiz. Registratsiyani bosganimizdan keyin bu yerda bizlarga 4 xil tarzda ro'yxatdan o'tsak bo'ladi. В одной клике по telefon, по email, через собственный sayt orqali. Bizlar bir boshidan ro'yxatdan o'tishni boshlaymiz. В одной кликini bosamiz. В одной кликini bosganimizdan keyin bu yerda bizlarda qaysi davlatda turishimizni so'raydi. Qaysi davlatda bo'lsangiz, o'zingiz hozir o'chayotgan paytingiz o'sha davlatni tanlashingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi esa bu yerda xuddi shunday. Qaysi o'yin ichida qaysi valyutada o'ynashingizni so'rayapti. O'yin ichida qaysi valyutada o'ynashni xohlasangiz, o'zingizga qulay bo'lgan valyutani tanlab o'ynasangiz bo'ladi. Dollar, yevro, rubl, so'mdan bor. Bu yerda boya sizga aytganimdek 5 million so'mdan 10 million so'mgacha bonus beradigan bizning promo kodimiz dedim. Bu MT701 promo kodi bo'ladi. Xuddi shunday katta harflar bilan MT701 promo kodi. Mana yerda bonus deb turibdi. Bonusda qaysi o'yinlarga mana bu yerda ko'rsatishingiz bo'ladi. Birinchi depozit uchun o'zi $400 sport o'yinlariga bonus deb ko'rsatyapti. Casino games o'yinlariga $1,500 plus 100 ta spin ko'rsatyapti. Bizlar shunda Casino games o'yinlariga bonus olishni xohlaganimiz uchun Casino games o'yinlarini tanladik. Bu yerdan galchkani yoqamiz. 18 yoshga yetganligingizni tasdiqlash uchun. Bu yerda xuddi shunday sizni tekshirib ko'radi. Mana to'g'ri o'tdik. Qarabsizlarki, bizlarga akkaunt ochildi. Bu login bilan parol degan narsani bitta screenshot qilib olamiz. Agarda akkauntdan chiqib ketib qolsak, udalить qilib qaytadan olsak, yana shu akkauntga kirish uchun. Dali, mana akkaunt ochildi. Bu yerda bizlar birinchi qiladigan ishimiz mana menyu bo'limiga o'tamiz. Menyu bo'limidan mana настройка turibdi. Unda o'cha bilan ana shuni ustiga kirib bosib kiramiz. Настройка безопасность. Boya bizlar в одной кликini bosib tez ro'yxatdan o'tib kirdik. Mana endi bu yerdan pulni to'ldirib chiqsak bo'ladi. Nomer telefon olaymiz. Mana sekretni o'zining savoli bo'ladi. O'shani to'ldiramiz. Mana bu faktor degan narsani tavsiya qilmayman. Bu qandaydir qo'shimcha vaqt oladi. Pul kirgizganingizda, pul chiqarganingizda, kirishda, chiqishda lishni qo'shimcha kodlar so'rab, uchun qo'shishni tavsiya bermayman. Hech qanday ziyoni yo'q. Qo'shmasangiz ham bo'ladi. Mana bizlarga kerakli narsa lishni daniya degan joyi. Bu yerga kirib, ism, familiya, otchество, tug'ilgan yilingiz, tug'ilgan joyingiz, qaysi viloyatdasiz, qaysi joydasiz, o'sha narsalarni to'ldirasiz. Mana bu dokument degan joyingizga o'zingiz shaxsiy dokumentingizning kodlarini, nomerlarini qayerdan o'qigansiz hammasini to'ldirib chiqishingiz kerak. Mana yerda pasport, гражданин, ana shunday to'ldirib chiqasiz pulni. Hech qanday ziyon yo'q. Navrda o'zingizga plus, nerealniy kattaroq summa bonuslar olganingizdan keyin pulni chiqarib olaman desangiz, qiynalmasdan chiqarib olasiz, chunki siz pulni ro'yxatdan o'tgan bo'laysiz. Yana bu yerda ko'rsatilgan narsamiz mana pul to'ldirish, pulni ro'yxatdan o'tganingizdan keyin men kashlokcha plus turibdi, o'shani ustiga o'tib biz ham Rossiyani tanlab kirdik. Bu yerda Rossiya kartalari chiqdi. Agar O'zbekistonni tanlab ko'rsangiz, O'zbekiston kartalari chiqadi. Shu kartalar orqali to'g'risak bo'ladi hisobda. Mana elektron kashloklar orqali, kriptovalyutalar orqali ham hisobni to'ldirsak bo'ladi, depozit kirgizsak bo'ladi. Pul chiqarish ham xuddi shunday. Mana ikkinchisi tagida turgan minusni ustiga bosib, o'zingizga kerakli kartalarga mana bemalol yechib olsak bo'ladi. Xuddi shunday mana elektron kashloklarga yoki kriptovalyutalarga ham yechib olsak bo'ladi bemalol. Xo'p, yana bu yerda ko'rsatadigan narsamiz ID degan joyda ustiga bosamiz. O'zi bu yerga bosganimizdan keyin to'ldirib chiqqanimizdan keyin boya aytilgan narsalarda o'zingizga yangi login yaratsak bo'ladi. Qiynalmaslik uchun udobno qilib o'zingizga parolni ham almashtirib qo'ysak bo'ladi bu yerda. Nomer telefon qo'shimchasiga email ham ulab qo'yamiz. Bu yerda lishniy informatsiya bu boya aytganimdek ism, familiya, turgan joyingizni to'ldirib chiqqaningizdan keyin bu yerda ko'rinib turadi. Siz o'zi собственный ro'yxatdan o'tgan bo'lyapsiz. Hammaga omad. Unutmanglar, bizning promo kodimiz MT701 promo kodi bo'ladi.